Bor ekan-ku, bor ekan-ku hayot, man ham odam. To'ladim kreditlarimni. Bir so'm kreditim yo'q, bir so'm. Yashayman endi maza qilib. E, siz kimsiz? Man sizni muammoyingiz, g'am tashvish problemangizman, брат. Problema? Ya, sana o'sha boshing turga qilib beraman. Yo, ya siz kimsiz? Man sizni kayf safoyingizman, kayf qilib yashashingiz uchun kelganman. Ye, kayf safo. Sog'inib ketdim. 3 yildan beri seni ko'rmayman. Endi kayf qilasiz. Qisib yurish jonga tegdi. Endi kayf qilib bu yoqqa. Xotin nima deydi? Alo. Dadasi, kreditga bitta холодильник bilan gaz plita oldim, kreditga. Nima? Иди на. Aka, siqilmang, yangam kredit oldilar, yana 3 yil birga bo'lamiz. Davrada bir go'zal janona.